Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari. Sotuvda bizlarda bitta buqacha va bitta rossiyskiy xonajimiz bor. Bugungi sana 25-iyul, haftaning hurmatli obunachilari, seshanba kuni. Assalomu alaykum. Qarang. Erkin aka yaxshimisiz, tuzimisiz, charchamasdan? Mana Erkin akamda ikkita buzoqcha bor, mana ostlarini ko'ringlar. Dumini sal ko'tarib oling. Bitta buqacha. Mana bu gibrid, shvedka smitachasiga. Simentalga shvet urug'i qo'yilgan, mana bunaqa tug'ilgan. Mana qarang. Ostini olib qo'yay mashinani. Ostini qarang. Ostini qarang. Ha, qarang. Rossiyskiy stol g'unajin. Bu chisti rossiyskiy emas. Buni ham xudo xolasa nemis aralashgan. Masalan, sigir qilaman niyat qilib olib boqsanglar kam bo'lmaysizlar. Xudo xolasa mana bichimi ham chiroyli. Yevropaning sigirlaridan qolishmaydigan sigir bo'ladi. Mamnisi onasi metal, otasi shved bo'lish kerak. Xudo xolasa buqacha sotiladi. Aka, kanalimizga mehmonlar podpisasi tugmachani bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Manzilimiz Toshkent shahar, Yunusobod tumani. Ha, Erkin akam xonadonlaridan video avtor chiqaramiz. Erkin aka, nima deysiz bularni? O'zingiz. Narxi yo'q. Mana orqalar to'r burchi, orqana. Zotli sigirlar borasiz. Buni. Qani? Ostini. Nech pul aka? Bu qancha uni sig'adi? Bir joyda aytingmi? Ha, jupiga yoki toqiga? Jupiga taq oling. Ha. O'z narxi ham unaqa baland emas u. 16 bersin mana. Jupiga? Kam ham bor, ha. Hurmat obuna jupiga 16 azgina kam bor. Bo'yni balaligi qancha bo'ladi? Bo'yni bilmadim. Chiqsa kerakmi? 1.20 chiqsa kerak. Chiqadi, mana bunisi. Bu 30lar chiqib qolsa kerak mana. Tam bilmadim. Hech o'lchab ko'rmaganman. Lekin mana bu baland, mana o'lanchamiz ham. Narxi jupiga 16 ming kam bor. Agar g'unajinni sigir qilaman degan akalarimizga kam bo'lmaysizlar. Mana buni zotga buqa qilamasizlar ham. Xudo xolasa yaxshi, uni ham orqalari to'r burchi mana. Yo'kan. Mana ko'ringlar yuzini. To'r burchi. Yebishlar zakunda. Hammasi zo'r-a? Ha, zo'r, hammasi yaxshi. Telefon raqamlarimiz 90lik bilan 178 61 06 e 97lik bilan 178 61 06. Hurmatli obunachilar, ikkalasi ham shu akamizning nomerlari mana. Shtaqalari zo'r. Kelasizlar, yoqsa telefon qilib qo'ng'iroq qilib, puliga kelishsanglar bo'ladi. Xudo xolasa bundan ham yumshoq qilib beradilar. 16 kami bor. Ha, 16 kami bor.